Savol. Agar iloji bo'lsa, Xizr alayhissalom haqida aniq ma'lumot bersangiz. U kishi payg'ambar bo'lganmilar yoki farishta yoki valiymilar? Bu savol ko'p berildi. Navroz radiosida ham unga javob berildi. Agar mana esimdan chiqmasa, Zikr ahlidan so'rang kitobida ham javob berildi. Yana himmat qilib so'ralibdi. Mayli, bilganlarga takror, bilmaganlarga ma'lumot bo'lsin. Qisqacha bu ma'noda ham gapirib o'tamiz. Biz Xizr alayhissalom deb nomlarini aytib yuradigan shaxsni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislarida imomi Muslim, Buxoriylarning rivoyatlarida Xizr deb ataladi. Xizr. Xizr alayhissalom bizni nutqimiz bo'yicha Allohni ulug' bandalaridan bir banda bo'lganlar. U kishini qissalari shu hadis sharifda sahih hadisda kelgan. Lekin Qur'onda nomlari zikr qilmasdan solih banda degan nom ostida kelgan. Musa alayhissalomni Alloh subhanahu va taolo mana bandalarimdan bir ilm berilgan banda bor, shuni huzuriga borgin, sen ta'lim olasan unda deb yuborganda, alomatlarini aytganda, Musa alayhissalom izlab borib, kishini topganlar va ularning orasida mashhur Kahf surasidagi qissa bo'lib o'tgan. Ya'niki, Musa alayhissalom deb ulul azm buyuk payg'ambarga ustoz bo'lgan shaxs bo'lish. Endi Xizr alayhissalomni so'ralishi bu yerda u qissani nima deb so'ralmaydi, chunki hamma biladi. Bu yerdagi so'rovga sabab Xizr alayhissalom doimiy ravishda barhayot ekanlar. Qiyomat qoyim bo'lganicha odamlarni ichida yurar ekanlar. Kimga ko'rinsa, u kishini nazari tushsa, duosini olsa, ana shu odam buyuk bir maqomlarga sazovor bo'lar ekan degan tushuncha bor haqiqatda. Mana shu ma'noda demak so'raladi. So'ralganda doim so'ralib kelgan. Ulamolar o'zlari turlicha javoblarni berganlar. Ya'ni ikki xil javob berishdi. Tasavvuf ahli, tasavvuf masoyihlari, Xizr alayhissalom barhayotlar gohida ba'zi odamlarga ko'rinib turgan, jumladan falonchiga ham ko'ringan deyishadi. Muhaddislar, fuqaholar, mufassirlar, boshqa ulamolarning ko'plari aytadilarki, Xizr alayhissalom bo'lganlar, qissalari Qur'onda, hadisda bor, lekin u kishini abadiy barhayot degan gap to'g'ri emas. Nima uchun? Ular o'zini odaticha dalil keltiradi. Aytadilarki, Qur'oni Karimda oyat kalima bor. Bunda Alloh taolo aytadiki, biz basharga abadiylikni berganimiz yo'q. Ya'ni inson bolasi bo'lsa, abadiy yurmaydi degan. Xizr alayhissalom insonligini hamma tan oladi. Demak, inson abadiy bo'lmasligini Qur'onda aytib turibdi. Bu kishi ham abadiy bo'lmasliklari kerak. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislari bor. Bir kuni namozni o'qib kechqurun tashqariga chiqibdilar-da sahobalarga aytdilarki, yana 100 yil o'tgandan keyin hozirgi turganlardan bir kishi ham qolmaydi. Demak, o'sha vaqtda agar mabodo hayotda Xizr alayhissalom bo'lgan bo'lsalar, payg'ambar alayhissalom haligilarni aytganlaridan keyin 100 yildan keyin yo'q bo'lgan bo'ladi, vafot etgan bo'ladi. Yana eng dalilni kuchligi shuki, Muhammad alayhissalotu vassalomga odam bolasi borki iymon keltirishi shart. Bo'lmasa bo'lmaydi. Xizr alayhissalom tirik bo'lganlarida Rasuli akram alayhissalotu vassalom risolati samoviyni tarqatib yurganlarida kelib iymonga kelishlari, u kishiga bayat qilishlari kerak edi, shuni ish bo'lmagan. Mana shu dalillarni aytishadi. Bu tasavvuf ahllari Xizr alayhissalom bor deganlarni ham o'zlarini dalillari bor, ularni aytishadi. Jumladan mana shu hozirgi oxirgi gapga aytishadiki, Xizr alayhissalom uzoq vaqt chilla o'tirar ekanlar. Payg'ambarimizni behsati bo'lganda, payg'ambarlik yillari bo'lganda o'sha chilla vaqtiga to'g'ri kelib qolgan ekan.
Buni biror yerda rivoyati yo'q. Aql bilan aytilgan gap. Shunaqa bo'lsa kerak degan ma'no. Tushunarlimi? Dalil hujjat jihatidan demak muhaddislar, fuqarolarni gaplari roji. Va hozirgi kunda o'zi ayon bo'lib turibdiki, hech bir yerda Hazrat alayhissalomni ko'rgan odamni yaqin orada xabari ham yo'q. Yana o'zimizcha bir tushunmoqchi aytadigan bo'lsak, ko'proq Hazrat alayhissalom, Imom Mahdi to'g'risidagi gaplar odamlar parokandlikka tushgan vaqtda chiqadi. Bir daniga bo'lib ketishni ko'p xohlaganlar ko'payib qolganda, Hazrat alayhissalomni ko'rsamadim, qo'llarida mahkam o'sha meni boyib qo'yindirdim deydigan holatga mashhur ham savol ko'payveradi. Odamlarning tabiatida bor bu narsa. Ana shu. Demak, haligi Hazrat alayhissalomdagi haqlaridagi ma'lumot shu. U kishini payg'ambar bo'lganliklari to'g'risida aniq bir hujjat dalil yo'q. Ba'zilar aytadi. Lekin aniq hujjat dalil yo'q. Farishta bo'lmaganlari aniq, lekin ashlaga Allohning muqarrab bandalaridan bo'lganligi, Alloh subhanahu va taolaning Musa alayhissalomdek buyuk payg'ambariga ustoz bo'lganliklari bu bor haqiqat.